Joriy yil 12 may sanasining 1 yarmida respublikamiz hududida jami 2805 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Natijada 360 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 266 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 11 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 130 ta hamda maxsus stikersiz harakatlanish 83 ta ekanligi qayd etildi.